Salom bolalar. Uy vazifasi sifatida G'ofur G'ulomning Shum bola asarini o'qib kelish berilgan edi. Qani, kim javob berishga tayyor? O'zbek yozuvchisi G'ofur G'ulom qalamiga mansub bo'lmuş Shum bola asari qachon yozilgan? 1936-yil yozilgan. Yillar o'tsa-da, ushbu asar xalqimiz orasida juda mashhur. Ko'pchilik esa har gal uni qayta-qayta mutolaa qilishdan charchamaydi. Barakalla diyori. Xo'sh, buning sababi nimada? Shum bola asarini nega o'qish tavsiya etiladi? Qani, endi Samir javob bersin-chi? Ustoz, afsuski kitobimni yo'qotib qo'yganim sababli ushbu asarni mutolaa qila olmadim. Shu ham muammo bo'ldi-ku. Asarni kitob o'z elektron kutubxonasidan o'qishing mumkin edi. Rostdanmi? Bilmagan edim. Mayli, hech qisi yo'q. Keyingi darsga kitob.uz platformasida o'qib tayyorlanib kelasan. Diyora, javob berishda o'zing davom etaver unda. Nega asarni o'qish kerak degan savolga javob berar ekanman? Avvalambor, shuni aytmoqchimanki, mazkur asar boshqalardan o'zining chuqur mazmun va mohiyati bilan ajralib turadi. Dunyoning ko'plab tillariga tarjima qilingan Shum bola qissasining bosh qahramoni Qoravoy og'ir kunlarda otasidan ayrilgan 14 yoshli bolakay. Onasi bir etak bolani boqish uchun kun bo'yi tinim nimaligini bilmaydi. Shum bola bo'lsa, tengdoshlariga qo'shilib, erta tongdan to qorong'i kechgacha ko'chadan kirmaydi. U yerda ursa, ko'kka sapchiydigan bir joyda uzoqroq turib qolsa, yuragi siqilib ketadigan tinib tinchimas bolalar xilidan. Kunlarning birida u onasini xafa qilib qo'ygandan xijolat bo'lib, qolaversa, biror oy mehnat qilib pul topib kelishi ilinjida yo'lga tushadi. Uning Toshkent atrofidagi qishloqlarda kechadigan sarguzashtlariga sarguzasht ulanib ketadi. Mana shu vaqt mobaynida Shum bola bir-biridan qiziq voqealar ishtirokchisiga aylanadi. Shum bola qayerga bormasin, kim bilan to'qnashmasin, hamma joyda kattalarning o'ziga bepisand qarashi, qo'pol muomalasiga duch keladi. O'zlarining go'yo yetimning boshini silaydigan himmatli kishilar qilib ko'rsatadigan turli noinsof kimsalar uning navqiron kuchidan suv tekin foydalanib qolishga urinadilar. Shum bolaning so'zi orqali aytilayotgan va tushuntirilayotgan bunday voqealar o'sha davrdagi xalq ahvolini ko'rsatishda ayrıca qimmatga egadir. Qissani o'qir ekansiz, undagi hodisalarning qiziqligi, qahramonlar xarakterdagi yorqin jihatlar sizni butunlay o'ziga rom qilib oladi. Garchi yuqorida aytganimizdek, bosh qahramon duch keladigan odamlarning ko'pchiligi yomon kimsalar bo'lsa-da, bizning Shum bola bunday kimsalarni bir ko'rishda taniydi. Ulardan tezroq qutulish yo'llarini qidiradi va albatta topadi. Mana shu paytlarda Shum bolaning naqadar topqir, zirak, ba'zan esa yaxshi ma'noda Shum bola ekaniga qayta-qayta amin bo'lamiz. Eng muhimi, bu qissada bolalarning sayoq yurishi va har xil sarguzashtlar o'tkazishining boisini ham ochib berib, Shum bolaning sarguzashtlari tarixiga hayotiy tus beradi. Ya'ni, bunday zo'raki sarguzashtlar zamirida og'ir turmush sharoiti yotganini mohirona ko'rsatadi. G'ofur G'ulomning bu asari tasviriy vositalarga boyligi bilan boshqa asarlardan ajralib turadi. Undagi ichi ko'zli syujetlar zamirida davrning jiddiy masalalari tilga olingan. Yozuvchi o'zi yashagan davrning qiyofasini, mahallalardagi hayot tarzini, ish va ishsizlik, qashshoqlar va boylar hayotini maroq bilan tasvirlaydi. Shum bola qissasi turfa hangomalarga boy asar. Butun qissa davomida Shum bolaning topqirligi, hozir javobligi, har qanday qiyin vaziyatdan bir amallab chiqib keta olishiga qayta-qayta amin bo'lasiz.